Assalomu alaykum, aziz hamyurtlar, vatandoshlar. Toshkent Kazan, Toshkent Набережные Челны, Toshkent Nijkamskiy, Toshkent Almetinskiy, Toshkent Orenburg. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, Toshkent Набережные Челны shaharlariga, Toshkent Nijkamskiy shaharlariga прямой reyslar, do'stlar. Dushanba, seshanba hamda juma kunlariga soat 16:00 dan 17:00 gacha kelib, shunaqa sifatli reysli avtobusda ketmoqchi bo'lsanglar, do'stlar, avtobusimizni ko'rib turibsizlar, 51 ta места si hamda ikkita shoferi hamda bitta stajyori bor, do'stlar. Kimda kim shunaqa sifatli reysli avtobusda ketmoqchi bo'lsa, ekranda ishonch raqamlarimizni qo'yib qo'yganmiz. Bemalol, bexijolat telefon qilib, bog'lanib kelib ketsanglar bo'laveradi. Hozir avtobusimizni ichki sharoitini ham ko'rsatib chiqamiz, do'stlar. Assalomu alaykum, akalar, hormanglar, charchamayapsizmi, aka? Assalomu alaykum, qaysi shaharga ketyapsiz? Kazanga. Kazanga. Avtobus qulaymikan, sharoit joyidami, aka? Aytilgandek bo'ldimi? Birozim aytib qo'yaymi, yurtdoshlarimiz ko'rib turadida bu narsalarni. Qaysi shahardan keldi, shef? Farg'onada. Farg'onadan. Hamma qulayligi bor, a, aka, gap yo'q. Sog' bo'ling, aka, og'ir yo'l, yaxshi yetib oling. Akalar, hormanglar, assalomu alaykum, yaxshimisiz, aka? Qaysi shaharga ketyapsiz, shef? Kazanga. Kazanga. Mana kimda kim, do'stlar, ko'rib turibsizlar, sifatli reysli avtobusda ketmoqchi bo'lsa, bemalol, bexijolat telefon qilib, bog'lanib kelib ketsanglar bo'laveradi. Avtobusimizda kamera установка larimiz, uchta kameramiz 24 soat davomida снимать qilib turadi hamda ikkita monitorimiz 24 soat davomida ishlab turadi, do'stlar. Кулер hamda холодильник igacha bor. Kimda kim shunaqa sifatli reysli avtobusda ketmoqchi bo'lsa, ekranda ishonchli raqamlar, do'stlar. Tanlovda adashmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, aka ukalar.